Assalomu alaykum, hurmatli Rossar Trans kanalimiz aziz obunachilari. Ko'rib o'tishingiz mumkin, bugun yana biz xorazmlik yangi mijozimizga katta partiya shinalarimizni yuklamoqdamiz. Bu yerda bir xil emas, ikki xil emas, uch xil emas, to'rt xil emas, besh xil brend. Shuningdek, Trazano, Kaytong, GT, Aonite, Constancy, Roadtrack firmasidan hamma xil shinasidan, kamberli, без камер variantlarimizdan 315 ga 80 deysizmi, 315 ga 70 deysizmi, 295 ga 80, 1200 kamberli shinalarimiz, qator shinalarimizdan общий umumiy hisobda 178 dona yetkazib bermoqdamiz. Ko'rib o'tishingiz mumkin, Rossiyadagi 100% sinovlardan o'tgan va mijozlarimiz ishonchini qozongan shinalar xillarini ko'rib o'tishingiz mumkin. Kimga shunaqa sifatli, baquvvat, uzoq masofalarga ishlab beradigan shinalar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Roadstar Trans: sifatli, ishonchli hamda samarali.